Axborot dasturi davom etadi. Bozorlar hamisha xalqning turmush darajasini, madaniyatini, ma'naviyatini, farovonligini aks ettirib turgan. Zero har birimiz iste'molchimiz. Bugun dasturxonimizni bezab turgan nozik ne'matlarning sifatli vitaminlarga boy bo'lib, maqbul narxlarda bizgacha yetib kelishi uchun bobo dehqon qishin yozin mehnat qiladi. Ular tomonidan tayyorlangan mahsulotlar sifati buzilmasdan xaridorga yetib borishi uchun Sirdaryo viloyatida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Avvallari bahor mavsumi yaqinlashganda narxlarning sezilarli darajada oshirish holatlari kuzatilgan bo'lsa, endilikda viloyat omborlari va muzlatkichlarda saqlanayotgan mahsulotlar bozor rastalariga peshma-pesh yetkazib berilib, arzonlashtirilib sotilishi evaziga narxlarning keskin oshib ketishi kuzatilmayapti. Viloyatimizda zaxira tashkillashtirilgan bo'lib, buning natijasi 10 ming tonna kartoshka, 5 ming tonna piyoz, 3 ming tonna sabzi mahsulotlari va 2 ming tonna guruch mahsulotlari zaxirasi shakllantirilgan. Jumladan, Bunyodkor go'sht Sud Savdo Invest mas'uliyat cheklangan jamiyatiga qarashli omborxonalarda bugungi kunda 200 tonna shakar, 400 tonna kartoshka, 800 tonna piyoz va un mahsulotlari zaxirasi shakllantirilgan bo'lib, har kuni yetarli miqdorda maxsus bozor rastalariga yetkazib berilmoqda. Muhimi bugun aholining un mahsulotlariga bo'lgan talabi viloyat korxonalar tomonidan to'liq ta'minlab berilmoqda. Masalan, Sirdaryo tumanida joylashgan mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan yaqinda yana qo'shimcha quvvatlar barpo qilinadi. Ma'lumot o'rinda bu yerda Turkiya texnologiyasi yordamida bir kunda 270 tonna un va 80 tonna kepak ishlab chiqariladi. Bozorlarda narx-navo azal-azaldan erkin raqobat muhitida shakllanib keladi. Bu borada Bosh prokuraturaning departament xodimlari tomonidan savdo xodimlari o'rtasida tushuntirishlar olib borilishi, ishlab chiqaruvchilarga yaqindan ko'mak ko'rsatilishi, mahsulotlar zaxirasi yaratilishi natijasida narxlarning keskin oshib ketishining oldi olinmoqda.